Mana qarang, erkaklarni iPhone telefon deb oladigan bo'lsak, kimnidir eri iPhone, kimnidir Mi turmush o'rtog'i, kimnikidir Samsung, kimnikidir 0211. Misol uchun, ayollar korobkadan chiqqan zaryadchigi erkaklarni. Telefon ertalabdan kechgacha 100% quvvatdan uyga kelgunicha 5% qoladi, to'g'rimi? 5% quvvatda qoladi. Keyin uni zaryadkaga tiqqaningizdan keyin yana quvvat olishni boshlaydi. Boshida yangi kelinligingizda, yangi pochkada chiqqaningizda qanaqa zaryadchik edingiz? Hozir aytaymi qanaqa zaryadchiksiz? Ertalabgacha tiqib qo'ysa ham 3% olasiz bor-ku. Skochlangan va quvvat bera olmaydigan bo'lganingizdan keyin erkak qatdan quvvat olsin. Hozir power banklar chiqqan, bilasizlarmi? Vashsha simsiz bor-ku, power banklar. Ana o'shalardan quvvat oladi. Nima qiladi boshqa? 3% berganingizdan keyin quvvatni. Quvvat berish o'rniga quvvatini so'rib olasiz. Ming'ir sing'irlaringiz bilan.